Adoro o Ozzy. Ai, ai, ai. Shock the self, Lord Ozzy. Endi dorbozga hushyor bo'lasiz. Bu o'ylardan pisanmasaga. Endi oldi orqasiga bir yugurib o'ynab yana ko'ring. Qarsayo. Hushyor bo'l. Hushyor bo'lasiz. Orqaga. Oldiga. Orqaga. Hayya hayya qil. Hayya hayya qil. Hayya hayya qil. Qanaqa qilsang-da o'zing bilganing. Bitta oyoqlar. Chapayasan.